yevropa biznes uyushmasining avtomobilsozlar qo'mitasi dushanba kuni e'lon qilgan hisobotiga ko'ra joriy yil yanvardan oktyabrgacha rossiyada gm o'zbekiston mahsuloti bo'lgan qirq besh ming to'rt yuz o'ttiz bir dona nexsiya va yigirma e sakkiz ming bir yuz ellik sakkiz dona matiz avtomobillari sotilgan bu o'tgan yilning shu davriga nisbatan yetti foizga kamdir o'tgan oktyabr oyida esa pasayish o'n foizni tashkil etgan ya'ni o'zbekistonda ishlab chiqarilgan avtomobillarning rossiyada sotilishi o'tgan oyda undan avvalgi yilning oktyabrga qaraganda o'n faiz. foizga kam sotilgan agar o'tgan yil oktyabrda bu mamlakatda yetti ming sakkiz yuz ellik olti dona o'zbek avtomobili sotilgan bo'lsa bu yil mazkur raqam yetti ming bir yuz to'rt donani tashkil qildi deb bildirdi moskvadagi yevropa biznes uyushmasining avtomobilsozlar qo'mitasi matbuot vakili natalya zabolotina у нас данные по брендам по производителям нам ежемесячно присылают o'zbekistonda ishlab chiqariladigan nexia va matiz avtomobillari rossiyada eng ko'p sotilayotgan xorijiy rusumlardan hisoblanadi ikki ming o'n ikkinchi yilning o'n oyi natijalariga ko'ra rossiyada eng ko'p sotiladigan avtomobillar orasida nexia o'n uchinchi o'rinda matiz esa yigirma uchinchi o'rinni egallagan rossiya bozoriga yengil avtomobillar yetkazib berish hajmi bo'yicha esa jm o'zbekiston qo'shma korxonasi o'n birinchi o'rinda turibdi avtomobil ishlab chiqaruvchilar uyushmasi hisobotiga ko'ra jim o'zbekiston o'zbek amerika qo'shma korxonasi o'tgan yili rossiyaga yengil avtomobil sotishni o'ttiz bir foizga oshirgan va rossiyaga to'qson ikki ming yetti yuz yetmish sakkiz dona turli xil chevrolet mashinalarini sotgandi o'zbekistonda ishlab chiqarilgan avtomobillarning rossiyada sotilishi bu yil nimaga kamaygani sabablarini yevropa biznes uyushmasining avtomobilsozlar qo'mitasi vakili izohlay olmasligini aytdi к потому что мы не проводим анализ мы только

последнее время я наблюдаю что продажи падают вы знаете я вам могу сказать только про узбекские автомобили haqiqatdan ham so'nggi oylarda mashinalarning sotilishi kamaygani kuzatyapmiz men faqat o'zbek avtomobillarini nazarda tutyapman o'tgan yillari mashinalar salonda turib qolmas edi bu yil ko'p mashinalar turib qolyapti dedi taraсsенkо avto yopiq turdagi hissadorlik jamiyati bazasida ikki ming sakkizinchi yilda tashkil etilgan jm o'zbekiston qo'shma korxonasi yiliga ikki yuz ellik ming avtomobil ishlab chiqaradi hozirgi kunda korxona yengil mashinalarning sakkiz turini ishlab chiqaradi shu yil fevral oyida zavod chevrolet captiva epika spark va malibu mashinalarini ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygandi lekin o'zbekiston jahondagi avtomobil ishlab chiqaruvchi yigirma sakkiz davlatning biri bo'la turib o'zbekistonliklarning o'ziga avtomobil yetishtirib bera olmayapti bundan oldin manimcha bundan keyin ham shunaqa tanqidchilik bo'lsa kerak bu buyog'i <laughs> endi o'zbekchilik tushunasiz endi bu yog'i hammasi korrupsiyaga <laughs> bog'liq legan o'zbekistonning ichki bozorida <laughs> mashinalar narxi rossiyadagidan ham yuqori mashina defitsit odamlar navbatga turib pulni to'layapti lekin ancha vaqt kutib qolishyapti nimaga bundayligini bilmayman balki mashinalarni ko'proq chetga sotishayotgandir axir hukumatning maqsadi mamlakatga chetdan ko'proq valyuta tushumini ta'minlashku deydi toshkentlik tohir tahlilchilar fikricha avtomobillar savdosi mamlakat yuqori doiralardagi korrupsiya ko'rinishining bir turiga aylangan o'zbekistonda chetda ishlab chiqariladigan boshqa tur mashinalarni olib kiritilishi uchun yirik miqdorda bojh to'lovlari joriy etilgan gm o'zbekiston monopoliyasi mamlakatdagi mahalliy xaridorlarga chetdan boshqacha mashina olish tanlovini qoldirmagan tanlovni qoldirgan